Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin el-Mustafa ve ala alihi ve ashabihi ve men vela. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Kur'an muhlislere. Bugün Kur'an tertili dersliğinin 18. dersini örgenemiz. Bu derste biz çocuk ulliler hususunda tohtalamız ve ularının yazıldığı ifadesi hesaplangan med harfleri hususunda hem hoşumça malumatlarını örgenemiz. Dersdagi tayanch söz ve atamalar quyidagilar. Qisqa unliler, çozuq unliler, kichik mad harflari. Çozuq unliler xususida dastlabki derslerimizde yok, suhbatlashganmiz. Ularning ifodasi haqida ham kerakli ma'lumotlarni berib o'tganmiz. Bu darsda biz çozuq unlilerning sözlarini talaffuz qilishda ahamiyati qanchalik ekanini bir eslatib o'tish bilan birga çozuq unliler ishtirok etgan sözlerini aynen o'xshashi. Mana shu sözlerinin o'xshashlari çozuqsiz, çozuq unlilersiz kelgan suratlari bor. Ana o'shalarni solishtirmasi xususida to'xtalamiz. Bundan maqsad çozuq unlilerini qisqa unlilardan farqli talaffuz etishni yaxshi o'zlashtirib olish. O'zbek tilida unlini çozuq talaffuz etish so'zning ma'nosiga deyarli ta'sir qilmaydi. Masalan, kitob desiz ham, kitob desiz ham, kitob deb cho'zsangiz ham bir narsa tushuniladi. Yo'inki boshqa so'zlarda ham deyarli mana shu holat bor. Lekin arab tilida qisqa unli bilan çozuq unlining o'rtasida juda katta farq bor. Ya'ni unlini qisqa aytish bilan çozuq aytish o'rtasida so'zning ma'nosi tamam o'zgarib ketishi mumkin. Misol uchun solishtiramiz. Mana jadval e'tiboringizga havola qilinmoqda. Mana misol uchun jamalun sözü. Jamalun sözü tuya degani. Lekin shu yerda mimdan so'ng bir alif orttirib jamalun deb mana a unlisini cho'zadigan bo'lsak, tamam boshqa ma'no. Jamol chiroy degan ma'no kelib chiqadi. Yana bir söz. Xotirun xatarli, xavfli. Xotirun muhim, nufuzli. La a'lamu bilmayman. La a'lamu albatta bilaman. Çozuq unli qisqa unlilarni o'z o'rnida qaysi biri çozuq bo'lsa, o'shanday uni çozuq qisqasini qisqa aytishning ahamiyati shundaki, bunda so'zning ma'nosi o'zgarib ketadi. Qur'oni Karimni tilovatida bu juda ham muhim. Hatto masalan namozxonning namoziga ta'sir qiladi. Agar namozxon çozuq bo'lmagan unlini, ya'ni qisqa unlini cho'zib qo'yib, so'zning ma'nosiga putur yetkazsa, uning namoziga halol bo'ladi, namoz buzilishi ham mumkin. Shu jihatdan biz bu mana shu ma'noda qisqa unli cho'zuq unlini solishtirma mashqini alohida darsda o'rganmoqchimiz. Mana quyidagi mashq aynan mana shu mavzuga bag'ishlangan. Bu mashqda biz cho'zuq unlilarni qisqa unli so'zlar bilan solishtiramiz. Ularning aksari o'xshash, lekin ma'nolarida farq bor. Biz ma'nolari xususida to'xtalmaymiz-ku, lekin ularning o'qilishini birma-bir solishtirib chiqamiz. Alloh o'zi muvaffaqiyatli qilsin. 40-chi mashq. Halalu. Halalu. جنوب جنوب جمال جمال خطير خطير عالم عالم
su'udu. Su'udu. Uyunu. Uyunu. Rahimu. Rahimu. Sururu. Sururu. Fakihine. Fakihine. Qalilu. Qalilu. Katabe. Katabe. Sininu. Sinine. Atharu. Atharu. Atakum. Atakum. Suluki. Suluki. Ayatuna. Ayatuna. Temathilu. Temathilu. Endi ikinci mavzuga o'tamiz. Darsimizdagi ikinci mavzuga o'tamiz. Bu kichik mad harflari xususida hisoblanadi. Biz arab imlosida cho'ziq unliklar alif, vav va ya harflari bilan ifodalanishini oldin o'rganib o'tdik. Bu harflar mushaf sharifda, ya'ni Qur'on yozuvida ba'zan kichraytirib ham yoziladi. Alif kichkina alif tarzida, ya kichkina ya tarzida, faqat bunda ya teskari cho'ziladi, ya'ni dum qismi pastga emas, orqaga qarab, bu tomonga qarab uzaytiriladi va vav ham kichik suratda yoziladi. Bular kichik mad harflari hisoblanadi. Bu o'zgarish faqat yozuvda, lekin talaffuzga buning hech qanday aloqasi yo'q. Talaffuzda xuddi o'sha biz bilgan katta harflar bilan ifodalangan mad harflari kabi o'qiladi bu harflar ham va talaffuz ana xuddi o'shanday unliklarning, cho'ziq unliklarning talaffuzi to'liq talaffuz bo'ladi. Faqat yozuvdagi ifodada farq bo'ladi xolos. Bu ham faqat Qur'onga xos, mushafga xos, boshqa arab yozuvlarida bu holat deyarli qo'llanmaydi. Mana solishtirish jadvalini ko'rishingiz mumkin. Alifning kichkina alifga o'zgargani, ya'ning kichkina ya'ga o'zgargani va uning kichkina vavga o'zgargani mana jadvalda berilgan va so'zda ham bularning farqi ko'rsatilgan, aytilishi esa bir xil. Misol uchun mana lahu, lahu ikkisi ham bir xil o'qiladi. Bihi, bihi ikkisi ham bir xil. Kitabu, kitabu ikkalasi ham bir xil o'qiladi. Faqat yozuvda alif kichraygan xolos. Ya ham vav ham shunday. Xo'p. Endi ushbu kichik mad harflarini ko'zimizda saqlab, yaxshilab singdirib olishimiz uchun bir maxsus mashq beramiz. Ushbu mashqni ham birga o'qiymiz. Mana shu mashq bilan inshaalloh bu boradagi so'zimizga yakun yasaymiz. 41-chi mashq. Lahu, bihi, fihi, hadhihi, thalathu,
يَلْوُونَ كِتَابُ مَوَازِينُهُ بِيَمِينِهِ خَالِدِينَ فَأَكْرَمَهُ لِإِيلَافِ آيَاتُنَا تَدَارَكَهُ مَا وُرِيَ وَصَاحِبَتِهِ رَوَاسِيَ إِبْرَاهِيمُ إِسْمَاعِيلُ هَارُونُ Endi e'tiboringizga darsdagi topshiriqni havola qilamiz. 27-chi topshiriq. Unliklarni cho'ziq yo qisqa talaffuz etilishida o'zbek tili bilan arab tili o'rtasidagi farqni tushuntirib bering. Quyidagi savollarga javob bering. Mad harflari necha xil yoziladi? Mad harflarining yozuvida o'zgarish topishi ularning talaffuziga ta'sir ko'rsatadimi? Bu dersde sizge yetkez mahcup olgen sözlerimiz mana şunlardan ibaret idi. Allah özü menfaatli kılsın, acırlarını, sahiplerini köpeytirip versin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.